Assalomu alaykum kanalimning aziz obunachilari. Mohir Bekajon kanaliga xush kelibsiz. Men sizlarga taomlar bilan sevib iste'mol qiladigan mazali sousni tayyorlab ko'rsataman. Videoni birgalikda oxirigacha kuzatib boring. İşimizni bismillahirrohmanirrohim deb boshlab olamiz. Dastavval kerakli mahsulotlar bilan tanishamiz. Qaynatilib sovutilgan suv, bir va ukrop, chesnok bo'lakchalari, limon, tomat pastasi, tuz hamda shakar kerak bo'ladi. Birinchi bo'lib 300 ml suvga 2 choy qoshiq shakar solib olamiz. Mana shakarni savoldik. Endi yarim choy qoshiq tuz solib, uni ustidan 3 osh qoshiq tomat pastasini solamiz. Mana savoldik. Endi tuz va shakarlar erigunga qadar yaxshilab venchik yordamida aralashtirib olamiz. Mana aralashtirib oldik. Endi bir va ukropni mayda qilib to'rg'ab chiqamiz. Mana to'rg'ab oldik. Endi buni tomat pastasining ustiga solamiz. Savoldik, bir chetga olib turamiz. Endi chesnok bo'lakchalarini mayda qilib to'rg'ab chiqamiz. Mana to'rg'ab oldik, endi buni idishchaga solamiz. Mana savoldik, endi limondan foydalangan holda 4 tomchi tomizamiz. Yetarli bo'ldi. Endi yaxshilab bir xil massaga kirgunga qadar venchik yordamida aralashtirib olamiz. Hamma mahsulotlar yaxshilab aralashtirilishi kerak. Mana azizlar aralashtirib oldik. Ko'rishingiz mumkin. Xolodilnikka bir soatcha qo'yib qo'yamiz. Mana sousimiz tayyor bo'ldi. Idishchaga joylaymiz. Mana idishchaga joylab oldik. Endi tabga ko'ra bezatib olamiz. Men bezatishda kashnuch hamda limon donachalaridan foydalandim. Mana azizlar, sousimiz tayyor. Dasturxonga tortsak ham bo'laveradi. Mana azizlar, souslarimiz tayyor bo'ldi. Ko'rishingiz mumkin, juda ham chiroyli, mazali ta'mga ega bo'lgan. Agar yoqqan bo'lsa, shu retsept asosida tayyorlab ko'rishni unutmang. Keyingi videolarimga qadar Allohga omonatsiz, o'zingizni ehtiyot qiling. Kanalimga obuna bo'ling hamda like bosishni unutmang.